Salom. Salom. Siz ham bizga narsalar olib keldingizmi? Ha, shunaqa. Sizga bitta savolim bor edi. Mayli. Uylanganmisiz? Ha, yo'q hali. Agar mandek qiz sizga tegaman desa, uylangan bo'larmidingiz? Hazillashdim. Qo'rqib ketdingiz a? Narsalar uchun rahmat. O'zi ehtiyot qiling. Charchamang. Yo'llaringga termulib, ko'zlarim ado bo'ldi. So'zlaringga ishonib, sevganim jazo bo'ldi. Xayr demay ketganing ikki dillaro bo'ldi. Qo'y endi yurak unutaylik uni.